ko'zga surt, osuda zamin tuprog'in. Dunyoga ko'z-ko'z et, vatan bayrog'in. Yoshatib ketarlar yetim qarog'in, kimsalar unutar mehru vafoni. Zalolat egallab olsa dunyoni. Nima bo'ldi? Dabdali bo'ldi. Kelib-kelib Nozima atasiga uchrashganimizni qara. Endi Nozima bilan munosabatlarimiz chigallashib ketadigan bo'ldi. Tushunyapsanmi? O'rta. O'zi boru. Bu ish to'xtasagan bo'lardi. Ko'za kunda emas, kunida sinadi. Oy. Oldingi safar o'zi o'sha odamni do'stini mashinasini tagiga o'zini tashab o'lib ketishinga ozgina qolgandi. Ey, tirikchiligimiz nima bo'ladi? Ey, menga qara. Men Instagramda bir qizni o'raganman. U menga o'zini rasmlarini jo'natdi. Keyin shu desam bor, Photoshopda qiz rasmlarini ana qaroq qilib qo'ydim-da. Uni men senga beraman. Rostdanmi? Nima qilaman men uni? Ey, jinni. Sen uni u qizga berasan. Bir ikkitasini qo'rqitasan. Tarqatib yuboraman deb qo'rqitasan. Keyin, seni kallangni ishlashini qara. Kallangdan seni. Ha, shu kalla zo'r, faqat omad yetishmaydi-da. Einstein banu. Menga qara, ismi nima ekan? Ha, ismimi? Ismi Guli. Hozir mana ko'rasan. Mana rasmlar. Ha, endi ozgina. Menga qara, o'zing ilsang bo'lmaydimi bo'yniga? Ey, men senga tayyor go'sht qilib beryapman. Sen siqlaysan. Keyin kabob bo'ladi, yeymiz. Ey gavyo, qani ketdik, ketdik, tentak. Yur. Nargis, nega tushunmaysan? Men bo'lmaydi, bo'lmaydi dedim-ku sizga. Hoy. Unaqa ish qila olmayman. Qo'limdan keladi. Do'koning oldiga, do'koning oldiga. Bitta katta supermarket yoki birorta Korzinka qurilsa, seni do'koningga hech kim kirmaydi. Do'konching esa pashsha qurib o'tiradi. Shu kerakmi senga? Men seni o'ylab gapiryapman. Gapingiz to'g'ri-ku, lekin mana unaqa narsalarga aqlim yetmaydi. Men uyda o'tirgan oddiy bir ayol bo'lsam, seni aqling kimga kerak? Men nima qilib yuribman? Ha? Men o'zim hammasini boshqaraman. Sen uyda pul sanab o'tirasan. Tushundingmi? Men seni sevaman, Asalim. Meni go'zalim. Sen mana shuni o'ylab ko'rishing kerak. Do'konni yo'q qilishimiz kerak. Xullas, men aytgan rejalarni qilsak, hammasi zo'r bo'ladi. Yo'q.
Ey, nima qilasan bu bekni? U tuzalmaydi. Tuzalganda allaqachon tuzalgan bo'lardi. Eshityapsanmi? Uni jinxonaga topshiramiz. Kechqurunlari militsiyaga qo'ng'iroq qilasan. Meni uryapti, so'kyapti. Meni o'ldirmoqchi deysan. Yo'q. Ariza yozasan. Yo'q. Keyin qarabsak olib ketishadi. Bo'lmaydi. Bek unaqa emas. U mutlaqo beozor. Hech kimga ozori tegmaydi. Bilaman. Beozor ekan deb bir umr boshingga yostiqmoqchimisan? Yo bir umr boqmoqchimisan uni? Bilmadim. U baribir meni yaradi. Asal, hammasi yaxshi bo'ladi. Sen menga ishon. Xo'p. Opla. Oy. Sen hali. Yo'q. O'zingni do'stingni xotini bil, Ahmad. Shu darajaga yetib keldilaringmi, ha? Ahmadjon, siz noto'g'ri tushunyapsiz. O'chir ovozingni, manjalaqa. Ahmad. O'chir ovozingni dedim senga. Senlarni qilayotgan bu ishlaringdan badanimdan sovuq ter chiqib ketyapti. Tushunyapsanmi? Qaysi bet bilan qilyapsan bu ishni? Birin kuyovim, birin kelinoyim. Bechora akamni qaralaring. Boshiga tushganlari kammidi, ha? Endi ko'rasanlar. Endi ko'rasanlar. Endi ko'rasanlar mendan ekaningam. Yo'q, noto'g'ri. Xullas. Marazlar. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Ahmad. Ahmadjon aka, to'xtang. Nargis. Nima Nargis? Nima Nargis? Oy, endi nima bo'ladi? Endi nima qilaman? Shunisi yetmay turdi o'zi. Turing, bu yerdan ketamiz. Bu yerda nafasim bo'g'ilib ketyapti. Turing aka. Turing. Yuring aka. Endi nima qilaman? Sharbatda bo'ldim. Bo'ldi, o'zingni bos. O'zingni bos. Uydagilarni ko'ziga qanday qarayman? Hech narsa qilmaydi. Hammasiga siz aytasiz. Bo'ldi, o'zingni bos. O'zingni bos. Hech kimga aytmaydi. Aytadi. Ayta olmaydi. Aytadi. Negaki? Men uni singlisi bilan yashayman. Tushunyapsanmi? Singlisini oilasini buzilishini hech kim xohlamaydi. Tushundingmi? Siz xotiningiz ajrashsa-chi? Ajrashsin. Sen borsan-ku. Meni baxtimga. Men seni sevaman. Menga ishonasanmi? Ishonasanmi? Siz ham tashlab ketsangiz-chi meni. Seni hech qachon tashlab ketmayman. Menga ishonasan? Ha. Yo'q. Aldash yo'q. Men seni sevaman. Hech qachon tashlab ketmayman. Yaxshi ish bo'lmadi. Nima qilasan bu bekni? U tuzalmaydi. Tuzalganda allaqachon tuzalgan bo'lardi. Uni jinxonaga topshiramiz. Kechqurunlari militsiyaga qo'ng'iroq qilasan. Meni o'ldirmoqchi deysan. Keyin qarabsak olib ketishadi. Yo'q. Men. Asal, hammasi yaxshi bo'ladi. Sen menga ishon. Opla. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Ahmad. Tushunmadim bu bizani 22. Uzr, ayta olmaysizmi bu qaysi kunga mandat? Bu yerda menimcha yo'q. Ha, mana bizani guruh ekan. Bu yerda kecha naryoz ekan. Yoki o'tgan kunga. Ko'rib oling. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 15-chi. Bu yerda yo'q-ku. Mana bu yerni qarang. Zani guruh 22 mada. Qara, 7-chi raqamda turibsan. Ko'rdingmi? Aha, ko'rdim. Necha bo'ldi, tushundim. Men shu qatorda bo'lishim kerak. Qara shu. Voy. Xo'p. Kechirasiz. Siz ham shu yerga topshirganmisiz? Ha. Juda ham yaxshi. Haligi. Juda ham chiroyli qiz ekansiz. Ha. Ey, dir.
Siz o'zingizni topdingizmi? Yo'q, topolmadim, qarayapman. Sizniki bu yoqda emasmi, kim mabodo? Kelinchi bo'ladi. Qizlar, yaxshimisizlar? Ha, yaxshi, rahmat. Sizlar ham shu yerga topshirdinglarmi? Ha, shu yerga topshirdik. Ilohim kirib ketinglar. Rahmat. O'zingizchi? Men ham 4-yil topshiryapman. Ammo juda ham chiroyli kiyinar ekansiz. Rosa havasim keldi, opa. Voy, rostdan ham. Rahmat. Salom qizlar. Qalaysizlar? Salom. Do'st bo'lar ekanmizda, xudo xolasa sizlar bilan. Ha, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Iloy, mana shu oliy dargohga kirish nasib qilsin hammamizga. Ha, aytganingiz kelsin. Yuringlar qizlar, nariyoqda fontan deboyda o'tiramiz, nima deylar? Aha. Bo'pti, ketdik. Yuringlar unda. Qani yuringlar. Ketdik. Menga qarang. Ertaga javoblarni ko'rishga kelasizmi? Ha, kelaman albatta. O'zingizchi kelasizmi? Ha, kelaman. Hech kundan beri kutib yuraman. Bilasizlarmi qizlar, imtihonda hamma bilgan savollarim tushdi. Menimcha kirsam kerak. Zo'r bo'pti. Yo'q, sizchi? Mendan tiz ziyofat. Agar o'qishga kirsam. Ooh. Akelilar tanishib olaylik oldin. Tanishib olaylik. Men ismim Durdona. Men ismim Malika. Sizniki? Azamat. Siznikichi? Umida. Siz? Jo'rabek. Ana tanishib olaylik. Malika, Umida, Durdona. Ilohim kirib ketinglarga. Xudo xohlasa. Imtihonlar qiyin bo'lmasa kerak. Ay yo'q, qiyin emas. Xudo xohlasa kursdosh bo'lamiz. Opa, rostdan juda ham chiroyli kiyinar ekan. Rahmat. Odam xijolat qilmang. Rosa havasim keldi. Mayli, bolalar, qizlar. Menga ruxsat ishim bor. Keyin gaplashamiz. Ko'rishamiz. Voy, yubkamga o'tirib olding. Uzr, uzr. Ming bor uzr-a. Bilmay qolman. Xonda chiqsa zo'r bo'lardi-da. Ertaga imtihon bo'ladi, ha? Ha, bo'ladi, bo'ladi. Demak, kelsak bo'ladi. Ha, bo'ladi. Alo, a, alo. Qani, kim? Mana. Alo. Hozir 5 minut yetib boraman, maylimi, xo'p. Mana, yetib deb qoldim. Mana. Voy, padarlana, teskari shom mana. Dadamni oldi buni hayjalamaga mana. Qani? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Haliga Otabek akam qo'shnisi bor-ku. Bizni qo'shnimiz Otabek aka. O'shani ko'rmadingizmi? Taksi haydadi-ku, shu yerda yuruvdi. O'shanga o'shani qidirib yuruvdim. U ko'zimga bunaqa qaramay meni. Hozir erib ketaman hozir. Nima deyapman o'zi? Nega ketimdan kuzatyapsiz? Yoqtirib qoldim. Shunga o'g'riga o'xshab poylab yurish kerak ekanmi? G'alati bo'lar ekan yo'lingizdan pop etib qaroqchi chiqib qo'rqitib yorsa. Qo'rqib ketdim to'g'risi. Endi vaqtingiz bo'lsa agar siz bilan tanishmoqchi edim. Men bu yerga yigitlar bilan tanishaman deb kelmaganman. Yo, to'g'ri, siz o'qishga topshirgan kelgansiz. Nima desam, endi bunaqa formada institutga pirajka yoki hotdog sotgani kelmagandirsiz? To'g'rimi? Xo'sh. 5 minutgina. Mayli. Bo'pti unda, yuring bir joyga boramiz. Firzaxon, Nozimaxon shu to'garingni ochib juda yaxshi ish qildi-da. Juda yaxshi, juda. Nega desangiz, mana shu xonadonda o'zimi qizlarim, nevaralarim mazza qilib o'ynab, chizib, mazza qilib yasashyapti. Havasim kelyapti. Ha, rost, rost. Butun mahalla kuyib Nozimaxonni duo qilyapti, to'g'rimi? Mahallamizdagi hamma xursand bo'lyapti. Bolalarimiz darsdan keyin vaqtini bekor o'tkazmay, mazmunli o'tkazishyapti. Hamma xursand. Mahallada hamma duoda. Hamma duoda. Nozimaxonni hamma duo qilyapti.
Rahmat, umurlar uzoq bo'lsin. Ilohim. O'zimizdan rosa xursand bo'lib qoldik. Dadasi Nozimani qiziqishini ko'rib, shu to'garakni ochishga qaror qildilar. Yaxshi desiz, o'zimizdan rosa xursandmiz. Har kuni uyimiz to'la bola. To'g'ri, toppa to'g'ri. Ha, qo'ni qo'shlarni hammasi Nozimaxonga sovchi qo'yganini bilasizmi? Feruzaxon bilasizmi? Ha, siz ham bilasizmi? Halimaxon, bu kabi biz bilan siz Nozimaxonni o'zingiz kelin qilmoqchimasmisiz? Mabodo. Agar Feruzaxon qizlarni bersalar jon jon deb kelin qilardim. Ammo, lekin. Ammo? Nima ammo? Ammo shu. Nima ammo? Nima demoqchisiz? Endi bir kasali bor-da, shu sal bosh aylanib Shuni gapirib o'tiribsizmi, Xosiyatxon? Uyat, hali tuzalib ketadi. Bu gapingiz bilan qaynukangizga olib bermaysiz shekilli. Agar qaynukangizga olib bermasangiz, men juda ham xursand bo'laman. Feruzaxon, hech ham siqilmang. Agar taqdir bo'lsa, meni o'g'limga bersalar, men jon jon deb kelin qilaman. Ha, Feruzaxon, o'zim kelin qilaman. Xudo xolasa, Nozimaxonni. Nozimaxon juda aqlli qiz. Siz unaqa gaplarni gapirmang, qo'shni. Tushundingizmi? Indamagan sari. Turing o'rningizdan. Indamagan sari, bular og'ziga kelgan gapni gapiraveradi. Mayli, qo'shnilar, yaxshi boringlar. Yagonaman o'zim dema, ayrilikni shirin dema. Mendan o'zga yoring bo'lsa, mendek ko'zi qoni qayda? Ko'zda uyquingdasan, men g'aribni o'ylamaysan. Tushlaringga kirib tunda, yalinsayam unamaysan. Ey so'zlari shirin olsa, yoringni diydorlamaysan. Nolalarga dilim to'ldirib, buncha e'tiborlamaysan. Devona qolma, ostonangga yo'latmaysan. Qachon endi o'zing kelib, ozorimga unaysan. Unamaydi, unamaydi yo toba. Ishunsaydi, ishunsaydi qalbulba. Unamaydi, unamaydi yo toba. Ishunsaydi, unamaydi. Jonim bitta qiynamagin, hayotimni sindirmagin. Yetolmasam endi sensiz, bu dunyoda yasholmayman. Ey so'zlari shirin olsa, yoringni diydorlamaysan. Nolalarga dilim to'ldirib, buncha e'tiborlamaysan. Tuyingda devona qolma, ostonangga yo'latmaysan. Qachon endi o'zing kelib, ozorimga unaysan. Una maidi otoba, eshu saidi qalbulba. Una maidi otoba, eshu saidi una maidi. Mana bu sizga. Voy. Aka, kerak emas. To'xtang. Chetro to'xtab oling. Aha, xo'p. Mana. Keling, aka. Kela qara. Yuring. Ehtiyot bo'ling, aka. Bu kim uyi? Bu uyimiz aka. Qani, yuring akajon. Kiravering. Aha.
Mana shu yerda tug'ilib, katta bo'lgansiz akajon. Kelavering. Assalomu alaykum Azam aka. Assalomu alaykum Azam aka, bizga nima olib keldingiz? Assalomu alaykum amaka, bizga nima olib keldingiz? Amakingiz o'zi keldi. Qani ichkariga kiringlar, keyin. Oyi, qarang sizga kim olib keldim. Oy. Kela qoling oyi. Bo'ldi jonim. Voy bola jonim, o'zim o'rgilay. Keldingmi? Esanama keldingmi? Hay kelin, bu yoqqa chiqing. Yaxshi. Nima? Hay kelin, choy tayyorlang, choy tayyorlang, bola qoling. Akangiz keldi. O'rningdan turdingmi bola jonim? Meni taniyapsanmi? Ah? Meni tanimayapsanmi? Ah? Akajon. Aka. Aka, yaxshimisiz? Men qayerda? Akajon. Aka, uyingdasan jon bolam. Uyingdasan. Oney, urgilsiz endi. Uyingdasan. Nega? Nega meni qo'rqitasan? Jon bolam, qo'rqitma meni. Jon bolam, qo'rqitma meni. Onangman, jon bolam. Salom yaxshi qiz. Mabodo meni kutmayapsizmi? Yo'q. Agar kutgan yigitingiz kelmasa, men bilan sayr qilarmidingiz? Yo'q, boshqa adresga tushib qoldingiz. Xullas, qo'pollashib ketyapsan. Hozir senga bir narsa ko'rsataman, keyin xulosa chiqarasan. Tushundingmi? Tushunmadim, nima? Mana bu rasmlaring. Agar kelajakda oilali, farzandli, bola chaqali bo'lish istasang, ko'rib chiqasan. Machkarda bo'laman. Tushundingmi? Bo'pti. Hech ham. Kelarkansiz-u, o'tiring. Qancha olib kelishim kerak? Muncha ko'p yig'laysan? Yig'lab qolmasan? Narxini ayting, iltimos. Har bittasiga 1 milliondan. Eshitdingmi? Hammasi bo'lib nechta rasm? Nechta rasm bo'lsa, hammasiga pul berasan. Har bittasiga 1 milliondan. Tushundingmi? Harakat qilaman akajon. Iltimos, faqat rasmlarimni tarqatib yubormang. Iltimos. Ota-onam buni ko'tarisha olmaydi. Iltimos akajon, sizning ham siyingiz bor-ku. Menga qara. Xavotir olma. Men erkak kishiman. Aytganimni qilsang, hech narsa bo'lmaydi. Tushundingmi? Ertaga restoranda ko'rishamiz. Thank you.
Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Bugungi kun uchun katta rahmat. Juda ham yoqdi. Yoqqan bo'lsa xursandman. Agar yo'dimasiz, bir taklifim bor edi. Ertaga ham ko'rishsak bo'ladimi? Nega? Shunchaki nima deydi? Ko'rgim kelyapti. Rozimisiz? Bilmasam. Xo'p deyoring. Sizga sovg'am bor, shuni beraman uka aytaman. Xo'p. Xudoga shukr. Kelidimi sana? Seni ham keladigan kuning bor ekan-a? Oyjon, muhtarjon bolam. Va alaykum assalom. Keling. Yaxshimisiz? Voy, asal. Assalomu alaykum oyjon. Bo'lsin, yaxshi ko'radi-da. Voy, o'zim o'rgilay. Yaxshi yuribsanmi? Oyjon. Eson-omonmisiz? Muhtarjon, yaxshimisiz? Oyjon, mana bu sizga. Buxoroga borgandim, sizga ataylab niyat qilib olib keldim. Voy. Mana bu telefon ham sizga. Ovora bo'libsiz-da. Rahmat o'g'lim, rahmat. Yaxshimisan qizim? Oyjon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi? Yaxshi yuribsanmi? Uydagilar tinchmi? Rahmat, yaxshi. Mana bu yerda sana. Rahmat. Voy, o'rib qo'ying tepaga. Yo'q, yo'q. Keling. Mana buni olib qo'ying. Nonni ham ber varaqa. Ha. Mana. Qani Muxtorjon, yuqoriga chiqing. Yuqoriga chiqing. Oyjon, sizdan yuqori chiqmayman. Siz chiqib qoling. Yo'q, yo'q, yo'q. Kuyovni payg'ambarlar siylashgan. Qani chiqing. To'g'ri. Mayli, qo'ymadingiz, qo'ymadingiz. Qani. O'ting, oyi. O'tiringlar. Ahmad aka, qalaysiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz akajon? Xursandman. Ilohomi. Ilohomi. Tan sihatli xotirjamlik bersin. Ilohim, hammangizga qo'shganingizlar bilan qo'sha qarib. Ilohim. Sizlar ham farzandingizlarni rohatini, rohatu farog'atda ko'ringlar. Ilohim. Yurtimiz tinch bo'lsin. Alloh. Vaqtimizga sog' bo'ling ilohim. Rahmat, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yaxshimisiz oyijon? Rahmat. Ko'rinishingiz yaxshi, ko'z deymiz. Rahmat, Xudoga shukr. O'zingizlar yaxshimisizlar? Xudo kelyam demaysizlar, odamni sog'intirib. Endi ish ko'pdi oyijon, bilasiz. Nabiramni ham juda ham sog'ingandim. Seni ham keladigan kuning bor ekan. Yaxshimisiz oyijon? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Oyijon, qizingiz aytadi. 5-6 kunga oyimkiga boray, yotib qolib ularning mehriga to'yay, xizmatlarni qilay deydi. A bu tor hovlida siqilib qolasizlar-ku. Oyijonim, siqib qo'yasan deyman. Ha, bolama. Nega unaqa deysiz, bolam? Hovlimiz tor bo'lsa ham, bag'rimiz keng o'g'lim. To'g'ri oyijon. Hamma sig'adi bu yerga. Nabiralarimni ham didoriga to'yaman. Shu hovlida yayrab o'ynasa. O'ylayman-da oyijon. Mana shunaqa tor hovlida ko'pchilik bo'lib yashaydigan insonlarni qizlari qaytib kelsa, nevaralari bilan rosa qiyin bo'lsa kerak. Voy, Xudo o'zi asrasin. Hech kimmi qizi borgan joydan qaytib kelmasin. Ilohim, ilohim. Ilohim baxtli, saodatli yashasin. Ilohim oyijon, aytganingiz kelsin. Oyi. Labay bolam. Muxtor bilan ish masalasida gapimiz bor edi. Oyijon choy. Shunga hovlida gaplashib olaylik. Mayli bolam, mayli. Muxtor? Bo'ldi, bo'ldi. Mayli, hozir ovqat tayyor bo'lguncha gapinglar, gaplashib olinglar. Oy, o'zim o'rgilay. Ke yonimga. Kelaqa. Ke, Asal xonim. Mayli, hozir. Juda ham sog'indim-a seni. Men ham. Ha, tinchlikmi? Oy, iflos. Qaysi yuz bilan meni xonadonimga kirib kelding? Ey, ey, tortib qolinglar. Marras. Bu ko'ylakni menga azza akam chet eldan olib kelganlar. Bilasanmi shuni? Nima? Birinchidan, men bu xonadonga sen uchun emas. Oyjonim qo'llarida shirin ovqat yeyish uchun kelganman. Tushunasanmi? Maras, sen shu darajada pastkashmisan? Og'zingga qarab gapir. Agar seni bu pastkashligingni bilganimda, singlimni ikki dunyoda ham bermasdim senga. Tushundingmi, iflos? Tushundingmi? Ey, olib kel singlingni, bolasi bilan olib kel. Shu kerakmi senga? U, mana shu hozir haydab yurgan mashinang. Dang'illama uy. Hammasi akamni sharofati bilan, tushundingmi iflos? Hecham, bo'lmagan gap. Akang sizdan bu narsalarga o'zim yasha olardim. O'zimda aqlim bor, farosatim bor, miyam bor, kuchim bor. Tushunyapsanmi? Kerak bo'lsa akang bo'lmaganda, bundan ham yuksaklikka erishardim. Senga o'xshagan iflos marazni birinchi marta ko'rib turibman. Ahmad,
Nima demoqchisan? Yoki hammasini jar solmoqchimisan? Olamga jar solasanmi? O'zing sharmanda bo'lasan-ku. Yoki singlini olib kelib, bolasi bilan shu kattalikdagi xonadonda bir umr boqmoqchimisan? O'zingga jabr bo'ladi. Aqlni ishlat. Muxtor. Sendan iltimos. Bu iflos ishingni tasha. Xo'p, iltimos. Xo'p, bo'ldi. O'ylab ko'raman. Lekin tuhmat qilganingdan jahlim chiqib ketyapti-da, tushunyapsanmi? Muxtorjon. Oyjon. Kiringlar uyiga. Xo'p, xo'p, kiramiz. Mana shu hovlini bir ta'mirlashni gaplashtiruvdim. Ha, shunaqa. Endi Ahmadjonni sal ishlar yaxshi bo'lib ketguncha o'zim yordam beray deyapman-da. Ustalarni olib kelay, chiroyli bir sharoit yaratib beray deyman-da sizga. Rahmat o'g'lim. Rahmat. Hozir bor paytida sizga yordam qilmasam, kimga yordam qilaman? Mana akamizga yordam qilaylik deyman. Rahmat o'g'lim. Umringizdan baraka toping. Rahmat oyijon. Sog' bo'ling. Faqatgina bizni duo qilsangiz bo'ldi oyijon. Siz duo qilsangiz, bizning ishimiz yanada gullaydi, rivojlanib ketaveradi. Xo'p. Yaxshi bo'ladi. Xo'p, xo'p. Qani kiringlar uyga, Muxtorjon. Turib qoldinglar. Qani aka? Keling, bola qoling endi, tezroq ovqat olib keling. Keling, keling, o'tiring oyijon.